Audiomusic.com taqdim etadi. Men dunyoni nima qildim, dunyo o'zi bir kam bo'lsa, qalbim tilka pora bo'lar, onam ko'zida nam bo'lsa. Men dunyoni nima qildim, dunyo o'zi bir kam bo'lsa, qalbim tilka pora bo'lar, onam ko'zida nam bo'lsa. Ko'zlarimga qarab qoling, nima jon bolam desa, otam davlatim, onam jannatim. Otam davlatim, onam jannatim. Jumla jahonim ular, baxtu kamolim tilar. Jumla jahonim ular, baxtu kamolim tilar. Bemor bo'lsam ming bor o'lib, ming bor tirilgan ular. Otam davlatim, onam jannatim. Otam davlatim, onam jannatim. Qo'lim ochib duoga otamning umrini uzaytir Alloh dedim. Boshim qo'yib poyiga onamning umrini uzaytir Alloh dedim. Qo'lim ochib duoga otamning umrini uzaytir Alloh dedim. Boshim qo'yib poyiga onamning umrini uzaytir Alloh dedim. Qo'lingman qodir Xudo, jon desang jonim fido. Qo'lingman qodir Xudo, jon desang jonim fido. Yurakda bitta sado, yurakda bitta nido. Otam davlatim, onam jannatim. Otam davlatim, onam jannatim. Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar, barchangizga a'lo kayfiyat hamroh bo'lsa deb bugun 17-iyul sanasi bilan Zidalo Pazarning jamoasi Mangitoboddamiz. Bugun aziz onajonimiz Sanobar onajonimizni Rossiyadagi o'g'illari Husan akamiz hamda Shokirjon akamiz nomlaridan tabriklab, chiroyli sovg'alardan xursand qilamiz. Bizni kuzatishda davom eting. O'rnini hech kim bosa olmas, uni hech alishib bo'lmas. O'rnini hech kim bosa olmas, uni hech alishib bo'lmas. Qirolicha, bu meni onam bo'lar. Qirolicha, bu meni onam bo'lar. Mani faqat u bilar, mani borimcha ko'rar. Qirolicha, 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 bu meni onam bo'lar. Qirolicha, bu meni onam bo'lar. Mani faqat u bilar, mani borimcha ko'rar. Qirolicha, qirolicha, tilimni yaratar salomning so'zi. Salom beshikdan boshlar avval uni hech kim qila olmas tavakkal deya
Magnitobotiklarga assalomu alaykum. Qanaysizlar? Yaxshimisizlar? Salqin havo, maza, ha? Shahar yonay deyapti. Qanaysizlar? Sanobar onam kerak edilar. Sizmi? Ona shu bugun o'tirdingiz-a? Yo har kun o'tirarmidingiz? O'tirmaysiz-ku. Nimaga aldayapsiz? Bugun ustochi berishdimi sizga? Tan olish kerak, shundaymi? Qanaysiz? Kim nomidan keldim, ona? O'g'llarim nomidan. Qizingiz yo'qmi? Bor. Nima uchun qizlaringdan demaysiz? Qizdan umid yo'q-da. Chunki qizlar faqat shipirib ketadi. O'g'illar bechora olib keladi. Qizlar turgan bitgan faqat tashvish, olib ketish, faqat ezish. Shunaqami? Onajon, tug'ilgan kuningiz bilan chin qalbimdan tabriklayman. Dunyo turguncha tiling deyman. Yaxshi kunlarni hamisha har doim ko'rib yuring deyman. Charchamayapsizmi? Charchaganim yo'q. Ro'zg'or ishlari ham qilyapsizmi? Shipir, sidir, yuv, pishir. Kelinlaringiz nechta? Bitta. 4 ta kelin bor. 5-chi kelinsiz. Shunday emasmi? Hozir 10 ta keliningiz bo'lsa, baribir qaynona o'zi qiladi. Yolg'onmi? O'zi bilan qiyosda onam, mana 5-chi kelinman, lekin 6-chi kelin qaynonam. U kishi qilmasa baribir hisob emas. Shunaqa qilib yuribmiz-da, shukr qilamiz. Boringizga shukr. Shu yiqilmasangiz bo'ldi. Bolalarimizni katta qilib bering, ovqatlarimizni qilib bering, kunlarimizni yuvib bering. Shunisiga ham shukr, onajon. Nechaga kirdingiz? 62 ga. Sizmi? 62 ga kirdingizmi? Nechta farzandsiz? 9 ta. Siz 9 tami yo 9 tug'ganmisiz? 9 ta tug'ilgan bolalar. Sizni oilangiz 9 ta, siz nechinchisi? Yoqda bu. Yoqda. Ha, yoqda men. Beshinchisi yoqda. Bitta ona nechta? Ha, to'g'ri adashdingiz-ku, shunga aytyapman. Hayron bo'lyapman-da. Hayron bo'lamisiz? 9 ta farzandi hammasi shu yerdami? Uzoqda, Rossiyalarda. Bak qizlar shu qoladi. Nechta o'g'il endi? Bitta o'g'il, 5 ta qizim bor. Bu o'zim aytibman 9 ta deb. Siz 9 ta tug'ganmisiz? Mana tushunmadim shuning uchun. O'zingiz ham 9 ta. O'zingiz ham 9 ta bo'lgansiz, 9 ta tug'gansiz. 10-chisini nima qildingiz? Yo'qmi, 10-chisi yo'q edimi? Balki bor edi-ku ham. 10 ta qilmabsiz. 12 ta qilganingiz, 11 ta qilganingizda futbolistlar bo'lardi. Shundaymi onajon? Yo'q, qo'ying. 9 tani dunyo keltirib, hammasini o'yli joyini qildingizmi? Qolmadimi? Eslang. Yo'qmi? Bu endi keyingi keliningiz bormi? Qani keyingi keliningiz? Bir qadam oldinda bugun tug'ilgan kuningizga kimlar kelgan, bir tanishtiring. Kelin qizlar, og'aynalarim, dugonalarim kelgan. Ko'p tug'gandan keyin shunda ko'payadi, ha? Yaxshi ekan, ona. Xudolarim. Xudalaringiz ham qaysi sizlarmi? Xudolar mashina orqasiga bekinib olganlar, ha? Xudolar yaxshimisizlar? Bu lider pulini qayerdan topdingiz? Oson emas. 9 ta. Qizlari ham shunaqami? Nechta hozircha nevara? Nevaram 26 ta bo'lgan. Yetadi ona. Bo'ldi qiling degan qizlaringizga ayting, bas qilsin. Hali bor yana davomi hali. Zapasda bor. Zapasdagilari bor. Yo, o'zi aytishadi-ku, zotli odamning farzandlari yozib. Nevaralarim 200 nevaralarim. Bir qarsak bo'lsin, hammasi egizmi? 3 tadan, 2 tadan. Shu gapingizga mana bitta egiz olib kelaman. Buga kelsam sizga aytaman, ona egiz olib keldim. Bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Rahmat onajon, sog' bo'ling. Mana bularmi egizchilarimiz? Ya egizlar mayli, ana ular qizil ko'ylaklar. Qizil Hasan, Husan, kim? Hasan, Husan, Fatima, Zuhra, Zahro. Onam zotli ekan, bitta shu zotdan qiz olish kerak ekan o'zi. Nima dedingiz? Ona bitta nevarangizni berasiz bizga. Kulib yurib mana shunaqa yaxshi kunlarni ko'rib yuring. Farzandlaringiz sizlarni juda ham yaxshi ko'rar ekan. O'zi Allohning suygan bandasi ekansiz, shuning uchun beravergan, stop bo'lmagan. Doimo
Oldingi yillarda qo'rqishmagan bola boqishdan, tarbiyasidan ham qo'rqishmagan. Hozirgi bolaga bitta gap ayting. Nima deydi? Ona hozirgi mana kichkina bolangizga, nevarangizga buni qilma desangiz nima deb javob beradi? 500 bor siz deydimi? Ana shunaqa farzandlardan qo'rqib qolamiz-da keyin ko'proq bo'lish uchun mehribonginam. Bugun men sizni mana shu farzandlaringiz nomidan bir xursand qilish uchun sizga bir yaxshi kayfiyat olib kelish uchun keldik onajonim. Men aytmoqchimanki, farzandlaringiz aytishadiki dunyoda shunday bir inson bor. Eng mehribon u meni onam. Dardga, barcha narsaga sabr qiluvchi inson bor, u mening onam. Saxiy, mehmondo'st, mehnatkash u kim? U meni onam. Biz oramizda hech nimaga alishmaymiz. Chunki bizning onamiz bitta. Hammaga ham o'zini onasi aziz, hammaga ham o'zini onasi mehribon, lekin baribir biz uchun onamiz boshqacha. Onajonim hech qachon hayotdan nolimagan. Doimo to'qlikka, yo'qchilikka ham sabr qilib yashagan. Biz onamizni juda ham yaxshi ko'ramiz-da. Mana shu farzandlaringiz nomidan mehribonginam chin qalbimdan tabriklab, ushbu kunlarni onajonimizga taqdim og'izdan gulchambar sochib, qalbiga shodlikdan qo'rg'on quraman. Hayotida yangi sahifa ochib, onamni eng baxtli ayol qilaman. Quvonch elchilari turar yo'l poylab, yuragin tubiga mehrini joylab, hammadan ham ko'proq asrab avaylab, onamni eng baxtli ayol qilaman. Man haliman, onamni eng baxtli ayol qilaman. Xudo xohlasa haliman, onamni eng baxtli ayol qilaman. Man haliman, onamni eng baxtli
sog'i salomat bo'ling onajon. Mana shunday chiroyli kunlarni ko'pini hamisha ko'rib yuring deymiz. Onalarim uchun qancha chiroyli so'zlar aytsak, ular haqida eng go'zal gaplar aytsak, bari kam. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Uning tarifi yo'q, mehr boshqacha. To'lsa hamki hatto 90-100 yoshgacha. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Yashaydi onalar baxtimizni o'ylab, tunu-kun Allohdan umrimiz so'rab. Onasiz qolganlar to'ymas ekan yig'lab. Ona bor hayotda yashash boshqacha deb. Onajonim, mana shu umringizga Alloh yana shuncha umr bersin. Dadajonim qayerda? Dadajonim shu. Ya, u kishi bizani ko'rib bekinib oldilarmi? Ya, bekinmaydi. Tutib kelinglar deysiz. Yo, men dadamga savol bermayman. Qo'rqmay kelsalar, hamma savolimga javob berib bo'ldilar olam. Imtihondan o'tdilar. Endi boshqa savol bermayman dadamga. Shundaymi ona? Necha yildan beri dadajonim bilan sizlar chiroyli bir hayotni yashab kelmoqdasizlar. 42 yil bo'ldi. 42 yilda 9 ta farzand, 26 ta nabira. Evara yo'qmi? Yo'q. Inshaalloh endi xudo xohlasa evara ham bo'la egiz bo'lib ketsa kerak sizlarda endi o'zinglarga shunaqa ekan-ku sizlarni. Mehribongina mana shunday. Ha, duo qiling ona. Aytyapman-ku, shunaqa bo'lsa kelaman oldingizga. Mana ona ikkita bo'ldi menga ham deb. Xudo xohlasa 9 ta qila olmaymiz lekin ona shu egiz qilsak ham Xudoga shukr, lekin bu nima deydi? O'zi shu tarafdagi nimaga buncha ko'p? Ha? Buncha ko'p bolali bo'lasizlar ona. Kamaydi, nechta kamaydi? Dash katta-da, dash. Gektar katta bo'lgandan keyin shunaqa? Qo'chim. Aqa dog'ani shu. Dadajonim shu kishimi? Keling dada. Men hozir bilasizmi qanaqa odam kelishini bir представить qilib o'tirdim. Judayam chol bo'lib ketgan. Zo'rg'a keladilarmi? Qatrab deb o'yladim. Hassablar. Soqollari o'sib ketgan. Bittinayda ekanlar onajonimiz. Yaxshimisiz? Shu onamga chidab kelyapsiz qoyiling. 42 yildan beri lekin dadajon. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Nima bekinib oldingiz endi? Ya bekinmadi. Bekinmadingizmi? Yo'q, yasanayotgan edingiz. Yo'q, xizmatda. Xizmatdasiz. Taklif qilsa kelaman degan. Onamni tug'ilgan kuniga ham siz taklif qilish kerakmi? Yaxshiyam onam tug'ilibdilar siz olibsiz. Shundaymi dadajon, sabr ko'ting. 42 yildan beri mana onam bir binoyda 9 ta farzand. Bizga medal berish kerak, medal. Nimaga berishyapti? Mana hozir bizlarni hamma ko'ryapti. Hozir samarqandliklar, Toshkent butun YouTube'ga qo'ysam ham shu hamma ko'radi. O'zi qidirib kelishadi keyin sizlarni. O'sha medallarni ham olasiz dadajon. Sog' salomat bo'ling. Necha kirdingiz? 70. Nasib bo'lsa. 70. Qo'yinglar, qarsak bo'lsa, uni 70 kirgan bo'lsa, hali 70 bu yoshga kirish bizga ham nasib etsin. Dada, siz nechta farzand edingiz? Onam 9 ta bo'lgan ekan. Bizami? O'tiradi. 7 ta biza. Siz 7 ta. Ha, 5 o'g'il, 2 qiz. Sal insof qilgan onamga. Sizlarniki juda ko'p ketgan ekan. Onam ham shu mahalda topotganmi? Ha, shu. Shu yerdan topolgansizmi? O'tiring dadajonni qarang, siz kursi shu bo'lib berilyapti bu. Boshqa kun bilmaydi. Boshqa kun haydaylar deydilar. Shundaymi? Dadajonim, sog'lik salomatlikdan. Mana onamni qarang. Men cholim bilan 42 yildan beri yashab kelyapman dedi. Onam 42 yil oldin to'yingizda dadam nima bergan sizga? Sovg'a bergandilar. Qani o'sha tilla o'zikingiz? Bu qizlarni aytyapman-ku, bu qizlar hech to'ymaydi-da narsaga. Bu qizlar to'yishi qiyin-da. Uzuk bergan, tort berganmi?
tort yedingmi? Unda tort yo'q edi. Nima bo'lgan u paytda tort bo'lmasa? Nima yedirgansiz? Shahalisga o'tgandik. Zato zo'ra bo'lganda dada. Qilgan ochilganmi o'sha? Men shuning uchun sizlarga bugun tort bermoqchiman. Ana baxtimiz bor-ku. Mana ushalmagan orzum shunaqa degani qanaqa edi? Ushalmagan orzungiz. Mana tort bermagan ekansiz. Yana nima? Hamma narsamiz. Hamma narsangiz bor. O'zi yetib oshib yotibdi. To'qqizta bosib. Yana nima kerak sizga ona? Bir chiroyli tarzda dadajon, shu onamga bugun tort yedirib qo'ying. Endi onam har kun tug'ilmaydilar-ku. Bugun bayram siz uchun bir chiroyli niyatlar qilib, ha uzib berib bo'lgan ekansiz. Mayli, uzib bering demayman. Bugun tort yedirsangiz bo'ladi. Bir chiroyli kayfiyatda onajonimni tug'ilgan kunlari muborak bo'lsin deymiz. Jo'jalarim yo'l beramiz. Ko'pligini qarang, nerilar. Светло вокруг, и веселье не занимать, словно все сговорились вдруг. Dada, ko'rdingizmi? Men hozir ichimda aytib o'tirdim. Qaysilar tortni kattaroq bersalar, shuncha ko'proq sevar ekan dedim. Siz kam berdingiz, bilasizmi? Onam ko'p berdilar. Kemirib ketmasin. Ya o'zi onam o'lib turgan ekanda, siz deganlar. Onam shuncha ko'proq bergan, sizda mehribonlik. Sog' salomatlik. Onam, dadam shu 42 yil ichida biror martasini xafa qilganmi? Yo'q. Aldayapsiz. Umuman shu xafa qilmaganlarni. 42 yilni qanday qilib xafa qilmasdan yashash mumkin? Odamda quchoqcha. Tortishmaysizmi? Siz ham tortishmaysizmi bu kishi bilan? Shunaqami, dada? Bu kishi xafa qilganmi sizni? Yo'q, xafa qilolmaydi. Qo'ymayman deng. Xafa qilishni ham qo'ymaysiz. U endi ulgurmaysiz ham dada, chunki nabiralar ko'payib ketyapti. To'xtatib bo'lmaydi bularni. Endi ulgurmaysiz, mana shu bolalar, nabiralarni qarab, umrlaringizni oxirigacha, 100 yoshgacha. Kasblaringiz shu-da, nima qilasiz endi? Dunyoga keltirdingiz, mana Xudoga shukr 9 ta havas qildim. Bitta farzandni o'zi dunyoga keltirib o'zi tarbiyalash juda qiyin bo'lgan. Allohga bersab shukr, shu kunlarga yetkazganiga shukr. Tinchlik, omonlik bo'lsin. Hamma baxt, saodat qo'shgan bilan qo'sha qarisin. Mana shunday yaxshi kunlarda, to'y tomoshalarda birga yurish hammaga nasib qilsin. Mana nevaralar katta bo'lsin, mana to'ylarini ko'raylik, birgalashib kampir bilan. Ular ham shukr yetkazsin. Rahmat, sizlar ham ilikda tazir xizmatidan charchamang. Sog' bo'ling deyman. Dada, bitta savol beraman. Shu savolni hammaga berishni yaxshi ko'raman. Bermasam bo'lmaydi, lekin javob berasiz. Javob beraman. Onamni qanday topgansiz? Otam topib bergan. Ko'rmaganmisiz to'yda? Ko'rganman endi. Ko'rgan. Otangiz topganlar-da. Otangiz onangizni qanday topganlar? Otam o'zi topgan onamni. Baxtli bo'ling, otajon, onajon. Hoji onang, hoji ota bo'ling, ilohim. 100 yoshlariga mana shunday kelish bizga nasib aylasin. Aytganimdek, 100 yoshingizni bo'yab представить qildim-ku men sizni qanday? Ana shunaqa bo'lib keling, xo'pmi? Oppoq soqollar, dimog'i shunaqa kesilar kerak. Shuning uchun chiqmagan deb o'ylovdim. Da men. Hozir shunaqa bir aytmoqchi edim, bir ikki kishi borsin yordamga. Olib kelishga demoqchi edim, dadajon. Qo'rqmang. Onajon, bugungi tug'ilgan kuningizda nimani niyat qildingiz? Allohdan nimani so'radingiz? Tinchlikdir. Bo'ldimi? O'zingizga Sog'liqlar, hammaga sog'lik. Nevaralarim ko'p bala bo'lsin. o'zi bo'lib o'tibdi. Yana ham bo'lsin. Yana ham ko'p bo'lsin. O'zingizga nima so'raysiz? Sog'liq birinchi o'rinda. Bitta yaxshi narsa bor, o'shani ham so'ramaysizmi? Sizlar qani nima ekan u?
Esingizga kelmayaptimi? Hop. Dada, har safar dunyo kelsangiz shu onamga uylanaverasizmi? Endi yozilgani shu peshanaga qochib turadi. Har safar ham yozilaveradi o'sha kishi. Bo'ldi, endi. Haqiqatda ona unutmang. Har safar tug'ilganingizda dadamniki 9ta, 8ta, 10ta, 11ta ketaverasizlar. Yaxshi kunlarda doimo dadajonim bilan mana shunaqa nima deydi, yaxshi kunlarni ko'rib, faqat kasal bo'lmanglar, xo'pmi? Dunyoda eng yaxshi sovg'alardan biri bu salomatlik. Men sizlarga mana shu salomatlikni tilayman. Qizlaringiz shipirib ketsa ham xafa bo'lmang. Kelinlaringiz olsa ham xafa bo'lmang. Zato dadam sizniki. Dadamni ola olmaydilar. Xo'pmi? Mana shunday yaxshi chiroyli kunlar. Qizlar qalaylik to'rtta edimi? 5ta qiz. 5ta ham shu edimi? Mana shu turgan qizlaringiz emasmi? Men. Eng kattasi, eng katta shipirga o'tiga. Qo'ymaydigani shu o'zi. Bu qolgani bu qizlaringizni. Men to'rtta olib kelaman. Bitta olib kelib, 3ta olib ketasiz. Yo'q, to'rtta olib kelaman. Kutmayman. Siz ham qizlarimi? Mana hisoblanasiz. O'tavering. Gunohkorlar o'taveradi o'rda. Sizlar nechta farzandlaringiz bor, opa? Endi siz bo'lmasa nechta xudo bor? Sendan so'rayman. Nechta farzandingiz bor? Sizniki-chi? Egizlarim bor. Bo'ldimi? Yana olib kelasizmi yo'q? Ha? Kekinga bergan nima turibdi-ku? Sizga nechta opa? To'rttagina. Gina, a? To'rttagina. Bo'ldimi? Yana ikkita qizingiz qani? Sizga nechta opa? Gina, to'rttagina. Qani yana qizingiz bo'ldimi? Nechtagina? Nechtagina? Yetadimi? Davoni bor. Ona sizga dadam bilan birgalikda pensiya olasizmi? Pensiyangizni iloyim prezidentimiz ko'proq qilsin yana. Shu 9 taliklarga ko'proq qilsin. Nevaralar chaqiradi. Nevaralari ham chaqiring. Hozir raislikka rasmga tushamiz. 9 talik oila juda ajoyib oila ekan-da. Egizaklarim o'tinglar qani. Ana egizaklar. Fatmakinlar, Zahra. Mana bu singlim 3ta egizaklar bular. 3ta. Birdan 3ta tug'ilganmi? Mana. Davlat tomonidan nima berildi? 3 xonali uy berishmadimi? Yo'q. Nima berildi? Mana 3 ta tug'ildim birdaniga. Ha. Va qarsak bo'lsin-ey, bu hammaga nasib qilavermaydi bu. Shu bitta nabirangizni kelin qilamiz dada. Juda zotli ekan onamiz. Egiz bo'lib ketaverar ekan u. Shunaqa qilamiz. Qizimizda ham Hasan shan egizak. Qizingizga ham Hasan, keliningizga ham bormi? Keliniki 3tasi. Ha, keliningiz birdan 3 ta qiz bo'lib ketgan. Fatma Zo'ra Zahra 3ta egizak. Tug'ilgan. Ilohi umrlari uzoq bo'lsin. Dada, to'yingiz kuni onamlar raqsga tushganmisiz? Oila dashmachicha bo'lganda. Tushganmisiz? Tushgan. Raqsga. Endi to'ylarda ko'p raqs Shu ikkovingizni aytyapman. Yaxshi muzika bo'lsa ham televizorda raqs uchib ketamiz. Bo'ldi, men o'sha yaxshi muzikani sizlar uchun top olib kelganman. Ikkovingiz uchun. Turamiz, onam. Qani, bering gulingizni. Bahona qilmasdan. Baxt u davlat boshimdagi toj, kuy alanga yangrar dilroj. Baxt u davlat boshimdagi toj, kuy alanga yangrar dilroj. Farishtadek yoyib qirq quloch, davralarda o'ynasin onam. Farishtadek yoyib qirq quloch, davralarda o'ynasin onam. Bolam debon bo'lar fidoyi, orzulari pokdir samoviy. Bolam debon bo'lar fidoyi, orzulari pokdir samoviy. Yorug' yuzligim go'zal nurali, davralarda o'ynasin onam. Yorug' yuzligim go'zal nurali, davralarda o'ynasin onam. Qo'l ukajon, qo'rqma
boshqa xonadon ham kutyapti. Bu nima bo'ldi? Baloni yorildimi bu bechorani? Gazi tugadimi deb. Bilmaydiki men chaqchaq qilib o'tiribman sizlar bilan. O'zim Magnitobodga kelsam ketgim kelmaydi dada. Ko'p kelaman-da men. Shu o'tiraman chaqchaqlashib. Keyin u yerga borgandan keyin gap eshitamiz. Qulog'im pishib ketgan. Zaten gapirib olaman. Onajonim, sizni asrang xo'pman. Nevarani kamroq o'ylang. Bolangizni kamroq o'ylang. Dadamni ko'proq o'ylang. Chunki dadam sizga ko'proq kerak. Dadam sizga ko'proq. Pensiya sizga ko'proqmi? Shuning uchun ham ko'proq asrang. Xo'pmi? Yaxshi kunlarda bir-birimizni qayerda bo'lishdan qat'iy nazar eng go'zal kunlarda uchrashaylik. Ko'chadami, bozordami, do'kondami, qayerda bo'lishdan qat'iy nazar bir-birimizni ko'rganda, yaqin insonimizni ko'rgandek bo'laylik. Onajon, sizni xursand qildimmi? Men bugun sizni yig'latmadim. Menga yig'latish buyurilgan edi, bilasizmi? Qaysi xonadonga kirsam shu onaning she'rlaring bilan ezib yubor deydi. Uni ezib nima qilaman? Ularni kuldirish kerak. Shundaymi ona? Shuning uchun kamroq she'r o'qidim. Ko'zingizga yosh olmang deb kuldirishga harakat qildim. O'ylaymanki, sizlarni xursand qildim. Zilola tabriknoma hamisha sizlarning xizmatingizda ona. Kelasaver egizagim bilan kelaman, xo'pmi? Yaxshi qoling, o'zingizni asrang. Salomat bo'ling.